Yetarendi. Yangi hayot boshlaydi. Yolg'izlikda yolg'iz emasman. Men senga o'rtoq emasman. Bilaman unga qaramasdan qilib. Nima to'g'ri? Qiz deb olib o'qib turib, oilangga bir tiyinlik foydasi yo'q. Siz qachondan beri oilani o'ylab qayg'uradigan bo'lsangiz? Yo'q, tushunyapsizmi? Farqi yo'q. Mana tasqaraman mersiz. Jazoda qutul bo'lmaydi. Короче, nima bo'lsa bo'ladi. Bu yoqib peshanada. Ozga olamdagi bor-bor tunda ko'zimam o'zimdan bu huzurda mehmonlar borsa bu nima doim ehtimol har qadam ko'zlarim yo'lingdadir bir mana maqsadim bo'lmadi ro'yo ko'rinmas dunyo yugurar